D vitamini inson organizmida bir qancha vitaminlar bajarilishida muhim rol o'ynaydigan gormon hisoblanadi. Uning yetishmasligi bir qancha kasalliklar va muammolarga sabab bo'lishini ko'pchilik bilmaydi. D vitaminining yetishmasligi sabablariga keladigan bo'lsak, quyosh nurlarining yetishmasligi va uzoq vaqt yopiq joyda bo'lish quyosh vitamini yetishmasligining asosiy sabablaridan biri hisoblanadi. Ovqatlanishda balansning bo'lmasligi, organizm makro va mikroelementlar ehtiyoj sezishi, homiladorlik va laktatsiya vaqti, yosh o'tishi, ichaklar mikroelementlar buzilishi va bu bir qator kasalliklar ham organizmda D vitaminiga bo'lgan ehtiyojni ortishiga sabab bo'ladi. D vitamini nima uchun kerak? Qondagi kalsiy miqdorini ta'minlash, raxitni oldini olish, suyaklar, tish va tirnoqlarning mustahkam bo'lishi uchun katta rol o'ynaydi. Shu bilan birga psoriyoz, dermatit, ekzema va boshqa kasalliklarda kuzatiladigan teridagi muammolar kelib chiqmasligini oldini oladi va kamaytiradi. Dermatologiyalar esa teri kasalliklariga qarshi kurashishda D vitamini qabul qilishning eng samarali usullardan biri sifatida tavsiya etiladi. O'tkazilgan tadqiqotlar psoriyoz kasalligiga chalingan bemorlarning 62%da D vitamini yetishmasligi aniqlangan ekan. Inson organizmi uchun eng kerakli bo'lgan immun tizimini D vitamini ta'minlab turar ekan. D vitaminini qabul qilish immun sistemasini mustahkamlaydi. Infeksion kasalliklar, misol uchun ORVI, OIDS kabi tuberkulyozga chalinish xavfini kamaytirar ekan. Shuningdek, autizm kasalliklari, birinchi turdagi qandli diabet, reumatizm, artrit, vitiligo va boshqalarni oldini oladi. Yana hozirgi pandemiyada koronavirusdan asrash uchun D vitamini ham judayam kerak bo'lgan vitaminlardan biri ekan. D vitamini markaziy nerv sistemasiga ham ta'sir o'tkazar ekan. D vitamini va markaziy nerv sistemasi o'rtasida bog'liqlik ham mavjud. Uning miqdori kam bo'lganda kognitiv funksiyalar susayishi, demensiya kuchayishi va Alzheimer kasalligi rivojlanishi mumkin ekan.